رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أما بعد Barcha maqtovlar hamdlar Alloh subhanahu va taologa xos. Bizlar Alloh taologa hamdlar aytamiz. O'zimizni, nafsimizni yomonligidan, shumligidan Alloh taologadan panoh so'raymiz. Kimniki Alloh taolo to'g'ri yo'ldan zalolatga yo'llab qo'ygan bo'lsa, o'sha zalolatdan to'g'ri yo'lga yo'llaguvchi zot yo'q. Kimniki Alloh taolo hidoyatga yo'llab qo'ygan bo'lsa, o'sha hidoyatdan zalolatga yo'llaguvchi zot yo'q. Shahodat beramizki, Allohdan o'zga sig'inishga loyiq haq ma'bud zot yo'q va shahodat beramizki, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning bandasi va rasuli deb. Alhamdulillah, Alloh taolo siz va bizlarni Ramazon oyining jumalarida jamlab mana birinchi e'tikof kechalariga Alloh muyassar qildi. Alloh taologa hamdlar bo'lsin, alhamdulillah. Hamma narsa ham o'zini intihosi bilan, nihoyasi bilan hisoblanadi. Har bir ishda, yo siyosatda, yo sportda, yo bir loyihada oxirgi marra, oxirgi ya'ni daraja juda ham katta hisoblanadi va shu hisobga o'tadi, oxir hisobga o'tadi. Masalan, sportda ham chopuvchilar agar boshida qattiq chopsa, zo'r chopsa, lekin oxirida boy bersa, uni qattiq chopgani hech qachon hisobga olinmaydi. Yutqizgan bo'ladi. Lekin boshida sekinlik bilan chopib, oxirida chiroyli chopib birinchi o'rinni olsa agar, o'sha marra o'shaniki va g'olib deb o'sha shaxsga taqdirlanadi, shaxsni taqdirlanadi. Xuddi shunaqa ham dinda Ramazon oyi siz va bizlarga nasib qildi Alloh taolo. Mumkin 20 kun davomida juda xato qildik, kamchilik bo'ldi. Namozlarimiz, ibodatlarimiz, tarovihlarimiz, ro'zalarimizda muammo bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin oxirgi mana 10 kun Alloh taolo muyassar qilyapti. Siz va bizlar ana shu oxirgi 10 kunda juda qattiq bo'lishimiz kerak u marra bizlarniki bo'lishi kerak. Va bunga ulamolar, sahobalar, salaflar, hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham juda ham ko'p targ'ib qilganlar. Olimlar aytayaptilarki, ey birodarlar, musulmonlar, endi g'aflat uyqusini bas qilaylik. Bu muborak oyning ko'pini g'aflat bilan o'tkazib yubordik. Uning oxirgi 10 kuniga kunigina qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oxirgi 10 kunga qanday e'tibor berganlar deb bir nechta dalillar keltiryaptilar. Imom Ahmad mustadlarida Oisha radhiyallohu anha hadislarni rivoyat qilgan hadisda u kishi aytadilar, Oisha radhiyallohu anha, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 20 kunda namoz va uyquni aralash qilardilar. Ya'ni kechalarini bir qismda uxlar, bir qismda bedor bo'lardilar. 10 kunda, ya'ni oxirgi 10 kunida esa ayollardan yiroq bo'lib, yeng shimarib ibodatga jiddiy jahd qilardilar, deyaptilar. Bu hadisdan
ibrat shuki, boyna aytganimizdek, oxirgi 10 kunlik marra yaqinlashib kelyapti. Ramazon tugab boryapti. Siz u bizni vazifamiz xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilgan ishni qilish, yengshimarish. Har bir urfda, har bir odatda bir ishga kirishmoqchi bo'lsa agar odam jiddu jahd bilan kirishmoqchi bo'lsa agar yengshimardi deydi. Masalan bizlarda hashar qilardik. Vatanlarda hashar qilmoqchi bo'lgan odam yengini shimarib, poyabzallarni uloqtirib, belini bog'lab ishga kirib ketishadi. Men tayyorman degani shu narsaga. Men shu ishlayman degani. Har bir sohada ham mana shu bir oshpaz bo'ladimi, oshni pishirmoqchi bo'lsa agar shu fartukini kiyish degan yengshimarishi, perchatkasini kiyish degan qo'lqopini yengshimarishi, shofyorlar, traktchilar o'tirib olib shu bir haydayman, bosaman, shu maylaj qilaman, pul qilaman deyishi bu yengshimarishi. Har bir sohada o'zini jiddiy jahdi bo'ladi. O'zini odam tayyorlaydi. Psixologik, ya'ni ma'nan tayyorlaydiki, men ana shu ishni qilaman. Bu din sohasida ham, dinda ham xuddi shunaqa. Agar inson men shu oxirgi 10 kechalarda inshaalloh ibodat qila olaman, qilib shu ajrlarni sekin-sekin olaman deb yengshimarsa, o'zini miyasini tayyorlasa agar inshaalloh qiladi shu narsani. Agar 20 kun mobaynida qanday o'tib ketgan bo'lsa, mana hammamiz bir sarhisob qilaylik, 20 kunimiz Ramazonda qanday o'tdi? Odam uyaladi. Gapirishda odam uyaladi. Ramazonchi-yu boshqa kunlarchi biz uchun oddiy holat, ko'pchiligimiz uchun oddiy holat. Faqat illo agar shu och qolib, chanqoq yurganimizni inobatga olmasangiz, o'sha ko'z, o'sha ko'z, o'sha quloq, o'sha quloq, o'sha til, o'sha til, o'sha jaholat, o'sha jaholat. Ko'pchilikda 20 kun mobaynida qildik. Endi oxirgi mana 9 kun qoldi, mana bugun 10-chi kun boshlandi allaqachon. Shu 9 kun mobaynida bir-birimizga eslatma qilib, bellarimizni bog'lashga targ'ib qilib harakat qilishimiz kerak. Shu bilan inshaalloh agar Alloh nasib qilsa, kelgusi Ramazonga Alloh tavfiq bersa, hayot bersa, umr bersa, yetamizmi yo'qmi Alloh alam. Mumkin shu siz biz uchun oxirgi Ramazondir. Tafakkur qiling. O'tgan yil nechta kishilar, qanchalik qarindoshlar, akalar, ukalar, o'rtoqlar, amakilar, vatandagilar bor edi, bu yil Ramazonga yetib kela olmadi. Biz ham xuddi shunaqa. Ana shu oxirgi bo'lishi mumkin. Tafakkur qiling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xuddi namoz o'qiganda aytganlarki, "Sollu", ya'ni agar namoz o'qimoqchi bo'lsang, sollu salatul muadda, ya'ni oxirgi namoz o'qiyotgandek namoz o'qi. Ana shu namozim oxirgisi. Qanday o'qiydi? Odam hozir bir kishi sizga doktor kelib aytsa-ki, tashxis qo'ysa-ki, sizni tekshirdik, sizda saraton kasalligi bor ekan, rakingiz bor ekan, bir oy muddat beribdi sizga buni. Bir oy Alloh taolo yashashingiz mumkin ekan, bir oydan so'ng ko'ring taraddudingizni desa, qanchalik odam harakat qiladi, hayotida nimalar qiladi shu bir oygina qoldi deb. Tafakkur qiling, sizga ham Alloh taolo mumkin kelasi Ramazongacha yetmasligimiz mumkin. Ehtimol bu siz uchun oxirgi Ramazondir. Ramazon oyining 20 kuni ham o'tib ketdi. U kunlarni beparvo bo'lmay ibodatda mashg'ul bo'lib o'tkazgan bo'lsak, nur ustiga nur. Aks holda Ramazon oyining barcha fazilatidan mahrum bo'lib qolmaslik uchun qolgan 10 kunni g'animat bilib, himmat kamarini belga bog'lab ibodatga kirishing. Ushbu 10 kunni qanday qilib o'tkazishda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namuna oling deyaptilar olimlar. Imom Muslim qilgan rivoyatda Oisha radhiyallohu anha aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oxirgi 10 kunlikda boshqasida qilmagan jiddu jahni qilardilar. Ana 10 kun, 10 kun, 10 kuni ikkitasi o'tdi. Oxirgisida boshqasida qilmagan. Qur'on deysizmi, tahajjud, qiroat, sadaqa, ihson, janoza, yordam, pul, hech qilmagan narsani qilardilar oxirgisi deyaptilar. Tabaroniy rivoyat qilgan hadisda Ali radhiyallohu anhu aytadilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Ramazonning oxirgi 10 kunligida o'z ahllarini va namozga toqati yetadigan barcha katta va kichikni uyg'otar edilar. O'z ahllaridan boshlab
kimni toqati yetsa, kichkinagina bola, farzandingiz, qizingizmi, turg'azing, turding, saharlikka turding, qiroatda turding, harakat qiling. O'sha kunlaringiz, oxirgi kunlaringiz o'zgacha bo'lsin. Va bu yoshlarni ongida qolib ketsin. Mana otam bir paytlar shunaqa qilardilar. Ramazonga turg'izardilar deb xuddi Ali radhiyallohu anhu rivoyat qilgandek, keyinchalik siz haqingizda ham farzandlaringiz, nevaralaringiz rivoyat qilsin. Lekin bo'lgan Ali radhiyallohu anhu bilan Fatima radhiyallohu anhumalar uyqu bo'lgan paytda bir kun Rasul sallallohu alayhi vasallam eshiklarni taqillatib, "Turinglar, voy, turinglar. Odamlar qiyomatda libossiz bo'ladigan kun shu kechalarda liboslaringizni kiyib olinglar o'sha kunga" deb tahajjudda turmoqchi turg'izmoqchi bo'lganlarida endi insongarchilik Ali radhiyallohu anhu charchagan bo'lganmi, Alloh alam. Alloh taolo xohlasa bizlarni turg'izadi Rasululloh dedilar. Ya'ni inshaalloh Alloh xohlasa bizlarni turg'izadi dedilar. Turgilari kemay qoldi-da, ya'ni uyqu bo'ladi-yu, shirinlik bo'ladi-yu payt. Ko'pchiligimiz bilamiz bu narsani. Shirin bo'lgan paytda ayolimizmi, masalan, onamizmi kelib tur deganda qanaqadir bahonalar keladi-da. İnshaalloh turamiz, hali vaqt bor-u deymiz. Shunday ya'ni qilindi. So'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'llarini bunday tizzalarga urdilar, "Eh, bu yoshlarga gapirib bo'lmaydi" degan ma'noda gapirdilar. Qanaqa bu bir bahona qildi dedilar. Subhanalloh. Xuddi shunaqa bizda ham bo'lib turadi. Agar turg'otish, uyg'otishga bir shunaqa sharoit bo'lib qolsa-yu, ayollar, masalan, farzandlar shunaqa qilsa, yo, eslatishimiz kerakki, turinglar, oxirgi 10 kun qolib ketdi deb. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oxirgi 10 kundagi holatlari mana shulardir. Avvalin va oxirin gunohlari mag'firat qilingan zotki, shu qadar ibodatga mashg'ul bo'lgan bir paytda biz kabi gunohkor botqog'iga, gunohlar botqog'iga botgan insonlar nima uchun beparvomiz? Nega bundaymiz? Rahmatan lil alaminni oldindan qilgan, kelajakda qiladigan gunohlari kechirilgan zot shunchalik harakat qilsalaru, bizni o'tganda ham gunohimiz bor, kelajakda Alloh alam nimalar qilamiz, yana beparvomiz. Alloh taolo bizlarni ham yaxshiligiga muvaffaq qilsin. Amin. Endi ogoh bo'linglar kediyaptilar olimlar. Mana shu fayzli kechalarda ulug' bir kecha bor. U Qadr kechasidir. Alloh taolo xoslab Qadr kechasini Laylatul Qadri xayrun min alf shahr degan. Qadr kechasi 1000 oydan afzaldir degan. 1000 oydan. Har bir qilgan amalingiz, bir rakat namozingiz 1000 oyga ko'paytiriladi. Bu 83 yillik ajrga ega bo'lasiz. Bir yaxshi solih amalingizni, subhanalloh kalimangizni 83 yillik ajrga ega bo'lasiz. Kamida bu. Ulamolar aytadilarki, bu 1000 deganda arablarda mubolag'a bo'lgan, bu ko'p degan ishorani beradi. Bizda ham juda ko'p ishlatamiz. Masalan, biron mashina tez yurib ketsa-ki, 1000ga qo'yib ketdi deymiz-ku. Tez, ko'p degan ishoralar bor. 1000ga dalolat qilmasa ham 1000dan ko'p, ya'ni juda ham ko'p degani bu. Ana endi shu kecha haqida muttafaqun alayh hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Kimki Qadr kechasi iymon bilan Allohdan savob umid qilgan holda qoyim bo'lsa, ya'ni uxlamay ibodatga mashg'ul bo'lsa, uning o'tgan gunohlari mag'firat qilinadi. Subhanalloh. Man qoma Laylatul Qadri iymanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambi. Kimiki agar qiyomda tursa, ya'ni uxlamasa o'sha kecha. Uxlamasa degani bu gurun qilib bir to'da kofelarni olib olib, choylarni ichib olib, pirojinlarni o'ytiga qo'yib, g'ibatlashib chiqsa degani emas. Uxlamadik-ku, muhimi. Uxlamasa degani ibodat bilan mashg'ul bo'lsa shart. Allohni eslasa, Qur'on o'qisa, tahajjudda tursa, zikrlarni eshitsa, o'zi bilan o'zi bir savol javob qilsin-ki, men nima qilyapman? Nima uchun hayotga keldim? Kim meni olib keldi? Nima uchun men yashayapman? Qayoqqa boraman? Ana shu eng muhim savollarni har bir kishi o'sha kechalarda o'zidan so'rasin. Nima ish qilyapman? Nima qildim? Ramazon mana 20 kun o'tib ketdi. Nima manfaat keltirdim? Kimga bir yaxshilik qildim? Ota-onasidan boshlab, farzandlar, ayollar, qarindoshlar, silay rahim, jamoatdagi ishlar, jamiyat, kambag'allar, miskinlar, da'vat, din, Qur'on, ilm. Nima qildim shulardan?
nimani manfaat keltira oldim o'zimga, birinchi oilamga, keyin jamoat, jamiyat, davlatga desin har bir o'zi kishi sarhisob qilsin va shu kechalarni g'animat bilsin. Birgina tabassumingiz o'sha kecha birodaringizga bir iliq so'z, yaxshi bir muomala ko'p narsalarga sabab bo'ladi, subhanalloh. Do'stim, mana shu oxirgi 10 kunlikda dunyo mashg'ulotlaridan uzilib e'tikof o'tirish payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan. Sahihaynda İmam Buxoriy va Muslimda rivoyat qilinadi. Oisha radhiyallohu anha aytadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh u zotni vafot topdirgunga qadar har Ramazonning oxirgi 10 kunida e'tikof o'tirar edilar, deyaptilar. Endi mu'takiflarni ba'zi qoidalari bor, odob axloqlari bor. Shu e'tikof haqida biroz gapirib o'tamiz. Aslida e'tikof degani arab tilida i'tikaf deyiladi. Bir narsa lozim tutish, lug'aviy ma'nosi bir narsani lozim tutish, davomiylik, iqbol qilish, yaxshi yoki yomon bo'lsin bir narsada sabot bilan turishni i'tikaf deyiladi. Ya'ni o'zini tiyish, iqbol qilish, tutib olish, bir narsaga turishni e'tikof deyiladi. Alloh taolo buni Qur'onda ham misol keltirgan, Baqara surasida وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ dedi Allah Teala. Sizler masjidlerde itikafta bölgen çağınızda keçelere hem ular hatınlarınız bilen, yani ular bilen kavuşmanız dedi. Ve bu tarihte barcha peygamberlerde bugün İsa aleyhisselam, Zakariya aleyhisselam, Meryem aleyhisselam bunların barchaları itikafta bölgen. Kur'an'da dalilleri ko'p. Ve bu narsa o'zini o'zi sarhisob qilish, Alloh bilan birga qolish, ibodatga mustahkam bo'lish, bizni tilda aytganda, yoshlarni tilda aytganda refresh qilish, yo restart qilish, upgrade qilish. Ana shu o'zini o'zi upgrade qilib oladi odam e'tikofda. Shu bilan bir yil kelasi Ramazongacha recharge deydi-ku, charge qilib oladi. Batareykasini to'ldirib, Allohga mustahkam bo'lib, sobit qadam bo'lib, shu bilan kelasi Ramazongacha telefonlarimizni xuddi charj qilamiz-ku. Ana shu e'tikof siz u bizga Alloh taolo eshik ochib bergan. Bunda ko'p manfaatlar bor. Odamlar agar e'tikofda turgan odamgina buni bila oladi. Turmagan odam hayratda qoladi. U shuncha ishini qoldirib bo'lsa masjidda o'tirasanmi deydi. Boshqa ishing yo'qmi deydi. A mana u pulni ishlab, ur deydi. Amerikadasan, Nyu-Yorkdasan deydi. Alhamdulillah pulni ishlab keldik. 11 oyu 20 kun pul ishladik. Shunaqami? 11 oyu 20 kun. 10 kun Alloh uchun, o'zimizni iymonimiz uchun, qiyomatimiz uchun ishlab qolmaymizmi? Qiyomatimizdagi qasrlarni, bo'mbo'sh masalan yerni uni bino qilish kerak. G'ishtlarini qo'yish kerak, mushuklarini qo'yish kerak, parda derazalarni qilish kerak. Bu ibodat bilan bo'ladi. Hech bo'lmasa 10 kun Alloh taolodan, mayli kechalari bo'lsin. 10 kun mukammal bo'lmasa ham aslida sunnatga amal qilaman desa, 10 kun mustahkam turib bersa, ya'ni e'tikofni nimasi bo'ladi-da, ajri savobi bo'ladi. Lekin Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh farzandlari bilan masjidga kirayotganlarida yosh farzandlariga aytgan ekanlarki, ey Abdulloh, har bir masjidga namozga kirayotganingda e'tikofni niyat qil. Oxirgi 10 kunda e'tikofni niyat qil, o'shani Alloh taolo ajrini beradi deganlar. E'tikof shunaqa bir go'zal narsaki, odam o'zini o'zi juda ko'p sarhisob qilib ibodatga mustahkam bo'lishni sharoitlari bo'ladi. Endi e'tikof erkaklar uchun aslida sunnat, ayollar uchun ixtiloflar bor. Lekin to'g'riroq fikr, ayollar ham e'tikofga turishiga ruxsat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'z ayollarini e'tikofga bo'lganlariga ruxsat berganlar. Ular masjidlarda bo'lishgan, fitnadan xoli bo'lgan shartlari bilan ayollar ham masjidda agar sharoit bo'lib qilinsa turishga ruxsat bor. Yo farzandlar, erkaklar kelib, lekin ana shu shartki hozir dard bor, ko'pchilikni dardi. E'tikofga kirsa odam telefon bilan, kompyuter bilan o'zini bir dardlarini olib kelib masjidda bemalol chaqar-chug'ur, vag'ar-vug'ur yangiliklar tomosha qilib, kino tomosha ko'ribdi bittasi bir kun balan qilib. Bunaqa qilinmaydi. U kino shuncha tomosha qilib kelindi. 11 oy 20 kun. Masjidga 10 kun kelganda ibodat, faqat dinga taalluqli narsalar bo'lsa. Eshitsangiz ham ma'ruza eshiting. Eshitsangiz ham Qur'on eshiting. Kitoblar bor mana har xil tillarda. Kitob o'qing.
Allohga qurbat hosil qilish eshiklari darajasi bor hozir shu e'tikoflarda. Endi e'tikof faqat Ramazondami degan savolga ulamolar aytganki, yo'q, Ramazondan so'ng ham qilsa bo'ladi, chunki Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan kelgan hadisda İmam Buxoriy keltirgan hadis, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har Ramazon oyi 10 kun e'tikof qilar edilar, vafot etgan yillari esa 20 kun e'tikof qildilar deb bu rivoyat Ramazonning oxirgi 10 kundan boshqa kunlariga ham e'tikof qilish mumkinligini ifodalaydi. Lekin ba'zi toifalar e'tikofdan qiyos qilib chilla o'tirish degan narsa bizda mashhur bo'lgan, chilla o'tirdim deydi. Shariatda chilla o'tirish degan narsa aslida kelmagan. Rasul sallallohu alayhi vasallam chillada o'tirmaganlar. Ular o'tirib, masalan, nopok kishilarni yuzini ko'rmaslik kerak deb yuzini yopib kirib chiqadi uyiga. Ya'ni qanaqadir g'alati ishlar qilishadi, bilasizlar, eshitgansizlar. Bunaqa narsa emas. Inson borki nopok bo'lmaydi, musulmon borki najas emas. Hatto ayol hayzda bo'lsa ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshiklar o'sha masjiddan eshiklariga boshlarini tiqib, Oyisha radhiyallohu anha boshlarini yuvganlar. Hech qachon nopok bo'lmaydi inson. Innamal mushrikuna najasun degan oyat, mushriklar najasdir degan oyat, u majoziy ma'nodagi najas. Qo'lini tegsa u najosat bo'ldi degan emas. Inson borki najosat bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu e'tikofni bilib, to'g'ri amal qilib, har xil xurofot bid'atlardan o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Alloh taolo barchamizga e'tikof qilib, Allohga qurbat hosil qilishni oxirgi kunlarda nasib qilsin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu fa innahu ghafurur rahim.